Mikrofonlar, qayerdan bilasiz shvetni ishlamayotganligini? Mikrofon ishlayapti. To'xtang, sizga produktlarimiz qani bizani? Qolib ketdimi mashinaga? Ana, bo'lmaydimi? Yo'q. Qani? Mana mana paket. Yo'q. Amma ko'p yo'q-ku. Buni olib kelyapman. Yo'q, bu boshqa narsa. Yo'q, emas, shu anaqa chiqib ketadigan ting, bizlar qayerdan bo'lsa aytamiz. Hozir zo'l tikiraylik. Gapinglar qani? Bir, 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 bir. Bir, bir, ikki, uch, bir, bir. Kalitni bu yoqqa burasin. Aytdim, qilaman. Hozir. Bir, bir. Eshik qani? Bir, bir, bir. Bo'l, yaxshi. Qamanib qo'ydingmi? Qanday qamanib qo'ydingmi? Mahmashdan chiqardi hamma narsa. Nima qilyapti bular? Nima bo'ldi? Ya kalitni e'tibor berib qarash kerak, yonbosh bo'lib qolgan bo'lish kerak, yonbosh. Yonbosh bo'lsa tegib qolar. Ochib beradimi? Turib turgan sinib qolib kelayotgan. Ochib beradimi aslan, ha bu yerda. Mana o'zi ham puflanib qoldi yaqinda. Ha bu yerda. O'yinni sindiramiz biz aytdim. Qizimiz sal. Rahmatchiroq, u shunday yanaroq. Sal. Hozir ham uydagilardan qo'rqib turibdi-da, sal u kechik. Nimasi, u shunday bo'lmasin. Hozir to'g'ri mana u xotinim ham qo'rqib qoldi. 14 ta hind tibomet. Kishta hindi. Ha, pechin. Ha? Boshlabdi-ku? Ha, pechin, nima gap? Boshlamayaptimi? Bilmayman, tinch. Gromkada gapiring. Yo, bundan borida meningda. Samarqandda oxirgi turini olib, yo'lga chiqamiz. Yangisi bu qarang. Yangiga chiqdim. Yo'lga, ha? Har yo'lga chiqmadinglar. Yo'lga chiqamiz biz. Shuni qaytaras, so'ramiz. Давай, интервью на волайк, ты смогла мне кем печен? Да, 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 кем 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 Да, бонус турсен бу да. Боша салас бу да. Кет. Этотен бу мен. Кетти. Ассалому алейкум, хурматли кузатувчилар. Бугун биз бизнинг азалий мужозларимиздан бири Ғолиб аканинг уйларига келдик. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум ака. Хўп. Сиз бизнинг азалий мужозларимиздан бирисиз, яъни мана бу хил, яъни қувватни оширувчи маҳсулотимиздан doim sotib olib kelgansiz. Fikringizni bizga aytib o'tsangiz. Mana shu 2 yil oldin umuman nima quvvat, erkaklik xususiyat nol bo'lib qolgandi-da. Telefonda, internetda ko'rdim-da u. Zakaz qildim. Keyin u yoqdan operator telefon qildi-da, so'radi. Qanaqa nima bezovta bo'lyapsiz? Nima bo'lyapti? Ha shu shunday nima tez asab qilaman, charchab qolaman, uyqu nimasi buzilgan hammasini nima qilaman degan shuni tavsiya qildim. Birdan uch oylik olingda uch oy ichida aloqada turamiz deydi, bo'lamiz deydi. Ana shunda boshlaganman, 2 yil oldin ana shunda sezdimda, shundan beri mana hozir yangangizni o'zi dorimiz qolmadi, zakaz qiling deb. Mana o'zim bilan birga bordi. Ana shu 2 yil oldin sezganman, shundan beri to'xtatganim yo'q. Demak, birinchi xaridni o'zida 3 oylik kurs qabul qildingiz. Foydasini sezdingiz? Foydasini sezdim. Foydasini sezganimdan 3 oydan keyin yana davom etdi. O'rtada 1 oy dam oldim-da, yana sotib olib, yana davom ettirdim. Bundan tashqari siz bizning kompaniyamizdan Tibamet, qora sidan yog'i va kistal hindi mahsulotlarini ham xarid qilgan ekansiz. Ular haqida ham aytib o'tsangiz. Mana shu qisqa qilib aytaman, ana shu yerdan olgan mahsulotlarim eng birinchi o'rinda asab
qilishdan nima deydi, qaytdim-da. Salga baqir chaqir, nima, asab qilib uxlayolmay. Ana shuni sezganman. Ya'ni sizda kuchli asabiylik, asabiylik bor. Uyqusizlik. Va bundan tashqari ko'plab kasalliklar bezovta qilgan. Boya shom, nima deydi, prostata shamollashlar bor edi. Eng yaxshi tomoni boyagi bu narsani sotib olishimdan oldin operator telefonida so'rab surishtirib, shunga nisbatan hattoki bonusga qo'shimcha qiyin nima qilamiz? Dorilarim berishdi. Bo'l o'tib tursin endi operatorga. Ko'rib turganingizdek, bizning kelt mahsulotimiz yangilangan qadoqda ishlab chiqarilmoqda va oldingi qadoqdagilar va bularda farqini sezdingizmi? Ya'ni farqi bo'ldimi? Yangilangan qadoqdagi va oldingi xarid qilganlaringizni o'rtasida. Ya'ni ikkalasi ham sifatli. Sifatli. Men buni ko'proq kofe sifatida damlab ichaman. Asosan. Muntazam ravishda ertalab va kechqurun. Yo, bir mahal ichaman men. Kuniga bir mahal. Kuniga bir mahalda shuncha uje ta'sirini bermoqda. Kuniga shu ertalab turganda bir chashka shundan tayyorlab beradi, ichaman, ketaman. Kayfiyati yaxshi bo'ladi. Ishxonada urushda ham kulib turaveramiz. Ya'ni odam doim asabini tinchlantiradi, stabil ravishda ushlab turadi. Ushlab turadi, tinchlantiradi. Keyin boyagi uyquni ham joyida maromida beradi. Ba'zi paytlarda inson to'yib uxlamasligi mumkin. 2-3-4 soatlab uyqu. Sizda ham shunaqa holat kuzatiladimi? Hozir mi, ilgarimi? Yo'q, hozirgi kunda mana Hilt mahsulotini xarid qilganingizdan so'ng. Yo'q. Doim uyqungiz stabil ravishda yaxshi, uyqusizlik yo'q. 8 soat. Va uyqudan turganingizda ham holsizlik, energiyasizlik kuzatilmaydi. Yo'q. Hattoki mana shu ertalab turganda bemalol nima deydi, yurib keta olamanda hovliga. Oldin yotgan joyimda 15 minut tursammi, yotsammi deb yotgan vaqtlarim bo'lganda. Ya'ni ancha foyda berdi mahsulotimiz. Mana shu tarkibida jinshin yana xaz ismida qolgan shu deganda boshlab men shu nimaga qiziqqanman-da, u qanday ta'siri? O'zim ichib ko'rdim, hammasi normaga bo'lgandan buyon shu narsalarni odatim bo'ldi, kuniga bir chashka ichay degan. Oldin birinchi ikkilanchilgan bo'lmaganmiz, savollar bersangiz bular. Ya'ni mahsulotimizni albatta reklamada ko'rgansiz, shuni tarmoqlarda. Shunda ikkilanch bo'lganmi? Ya'ni bu balki meni aldamoqchidir, balki bu soxta mahsulotdir. Shunaqa ikkilanishlar kuzatilganmi sizda? Sotib olish vaqtimda bo'lgan. Bo'lgan, internetdan izlaganman, qani buni tarkibi nima? Qanday nima xususiyatlarga ega? Operator bilan telefonlashganimizdan keyin yana men nima deydi, boyagi endi hozir esimda yo'q, necha pulga kelishgan bo'lsam, shu pulga olsam bu menga keyin qanday bo'ladi? Foyda beradimi? Foyda beradimi, yo'qmi? Yo, hali o'zimni o'zim aldab yuramanmi degan nima o'tgan. Lekin foydasini sezganimdan keyin mana 2 yildan buyon 3 oylik, 4 oylik birdan olaman. Bir kurs deb. Bitta bankani 1 oyga ichaman. Mana bu savol keyin bersangiz bilan mana ikkilanib yurgan mijozlarga ilaji prosha nima deb tavsiya bergan bo'lasiz? Hozirgi kunda bizning mijozlarimiz siz kabi minnatdor mijozlarimiz ko'payib bormoqda. Lekin shunga qaramasdan hali hamon ikkilanishda yurgan mijozlarimiz ham bor. Kuzatuvchilarimiz orasida ham bo'lishi mumkin. Shularga tavsiyangiz? Tavsiyam 1000 marta aytgandan 1 marta ichib ko'rsin. Albatta. Keyin o'zlari baho beradi. Men hozir shuni olib ichinglar, ichinglar deganim bilan bu reklamada deydi qo'yadi. Shunday. Men o'zim boshimdan o'tganim bo'yicha bitta xato bo'lsa bitta olsin, ichib ko'rsin, keyin bahoni o'zlari beraversin. Endi bu yerda hamma so'zni aytib bo'lmaydi-da. Endi bu yerda asosan erkaklarga bo'lgan juda kuchli tomonlari bor erkaklarga.
Bastiyanda jangga borib turadi. Ya'ni mutaxassisga bog'langan paytlari polnosti o'sha qanaqa kasalliklar bo'yicha aytib o'tiladi. Shu narsa nima qilasiz bilan. Hurmatli kuzatuvchilar, siz ko'rib turgan xilt mahsulotimizda 22 xil tabiiy giyohlar qo'llanilgan va 3 xil jenshin. Albatta, bu sizning sog'lig'ingizga juda ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Albatta, G'olib aka kabi mijozlarimizdan ko'rishingiz mumkin. Biz maqtamaymiz albatta. Mijozlarimizning o'zi aytadi haqiqat va rostini. Ko'rib turishingiz mumkin. Mana shu mahsulotni sotib olganimdan uyga effekt yo sog'liq bo'yicha har kim ham izlab kelmaydi bunday. Yurak to'g'ri bermaydi. Har kimda ham mahsulotni orqasidan izlab kelish. Rahmat sizlarga. Rahmat. Shuncha nima qilib mahsulotimizni iste'mol qilyapsizlar deb nima ahvol holimni so'rab kelganlar uchun rahmat aytayapman. Chunki birinchi ochiqda bizada o'sha klientlarga xizmat ko'rsatish i bizning mahsulotimiz birinchi o'rinda turadi. Klientlarga xizmat ko'rsatish kim? Bizlar kuryer orqali, tipa kuryerga vaqtiga boryaptimi yo'qmi, kutirib qo'ymayaptimi? Bizlarning mijozlarimiz shu birinchi o'rinda turadi. I ikkinchisi, sizga o'sha yetib kelgan produkt siz xohlagandaymi? I sizga biza telefonda aytgan gaplarimiz ichkarizdagi shu rostmi yoki yolg'onmi, mana shuni bilish. Ya'ni sizga foyda berdimi yo'qmi, shuni bilish bizada. Shuning uchun ham u mana ozib qilib yuramizlar biz. Yo'q, foydasini Voy, aytaman, to'g'ri kelmasam aytaman dedim. Mana shu yangilarimizni o'zingiz nima deb o'tirib turmang. Mana shu kecha safar dorimiz qolmadi. Degan kuniga bir mahal damlab berib urganman. Keyin boya ilgarigidek urushmaganman da endi. Shunisini. Men tavsiya qilaman. Kim ichaman desa. Shu men ekranga qaraman, mana kameraga qarab, mana ko'rib ishlab o'sha ikkilanayotgan odamlarga tavsiya beraman deb gapirib bersangiz ham to'g'ri chiqardi. Men tavsiya beraman ishda. Men 50 yoshimga yaqin 48 yoshimda boshladim mana shu narsani. Albatta bizning kompaniyamizning shiori ham insonlarga foyda keltirgan holda buyuk kompaniya yaratish va bizga bizning asosan maqsadimiz foyda ko'rish emas, insonlarimizga, xalqimizga sog'liqlarni qaytarib berish. Shunday. Men o'zim lekin zararli ishda ishlaymanda, shuning uchun. Ya'ni qanaqa? Tamaki mahsulotlari bo'yicha. Tamaki mahsulotlari demak, tutun aslida. Umuman tutun. Tamakining o'zining masi yetadi. Ya'ni aytishingiz mumkinki, zararli korxonalarda, zavodlarda ishlaydigan insonlar ham ko'p. Svarchiklar, qarqiz zavod, sexlar, svarchiklar bor, yog'och turatorlari bor va siz kabi men tamaki mahsulot ishlayman deyapsiz. Ichki organiga ziyonli, zararli moddalar ko'payib ketadi. Ya'ni shularni ham tozalab berish xususiyatiga ega. Bu birinchidan, ikkinchidan bizning ishimiz uxlash vaqtimiz, ovqatlanish vaqtimiz rejim deymiz-da. Mana kechasi ketaman, men 8 da ketaman, ertalab 9 da kelaman. 2 kundan keyin kunduz boraman. Boyaga rejim yo'q. Rejim yo'q, daje ba'zi paytlari uyqu ham vaqti bo'lmaydi, lekin tetik yurasiz. Mana shu narsadan keyin rejimga tushdim. Kechasi ishga borib kelsam, men normal uxlayman. Yolg'on gapirmayman, ilgari 3 yil, 4 yil oldin ertalab uxlash uchun araq ichib uxlaganman. Hozir mana ko'ryapsiz, araq ichgan yo'q, mashinada yuribman. Demak, bu xilt mahsulot sizni mana shu zararli oqibatlarga olib keladigan spirtli ichimliklarni unutib yuborishga ham yordam bergan. Eng birinchisi mana shu. Men hozir sizlarga to'g'risini aytdim, ichish uxlash uchun ertalab ichganman. Ana u naborat menga yoqimsizda nima yaxtak bo'ladi. Keyin araq ichib uxlash organizmga sal og'irlik qiladi. Shunday. Nima tugan? Pastda mana tugatib qolib, keyin nima qilsak? Mahsulotimizni faqatgina erkaklarga, ya'ni jinsiy quvvatni oshirish emas, uyquni normallashtirish, tetik yurish va zararli odatlardan qutulishga ham yordam beradi. Quvvat energiya. Quvvat energiyani me'yorlashtiradi, tejab beradi. Mana G'olib akani misolda ko'rishimiz mumkin. G'olib aka, bizni Alsafiya kompaniyamizga bo'lgan tilaklaringiz bo'lsa,
Men tilagim Al-Safiya kompaniyasi yana ham rivojlansin. Ana shu Al-Safiya kompaniyasiga qanday tushunsam, uchrashganim deymi, yo topganim deymi, shu tomoniga shukr aytamanda. Men yashiradigan tomonim yo'q, ochiq aytaman, 2 yil oldin yashashlikka ham qiziq qolmagan edi. Jalb bo'lib, tamatamanda jalb bo'lib. Da. Shu tomonlama mana hozir oilam yaxshi, mana o'zim bilan birga-birga yuribdi. Ilgari nima yo'q edi. Oilaga keladigan bo'lsa, bu kabi mahsulot siz kabi mijozlarga yetib kelish uchun faqatgina kuryerlar yoki kompaniya asoschilarini emas, bizda xodimlar ko'p. Mana sizga bog'lanib turadigan operatorlar, sotsiolog mutaxassislar, barcha siz mana shu hozirgi bildirayotgan tilaklaringiz orqali ular motivatsiyalari oshib, yana ham ko'proq mijozlarimizni sog'liklarini tiklashga yordam beradi deb o'ylayman. Kuryerdan mahsulotni olganimdan keyin hech qancha vaqt o'tmay mendan so'raydi, "Jalbing bormi? Vaqtidan o'tib ketdimi?" Yo'q. Chappasiga 2 kunda keladi degan narsasi ertasi kuni kelib turadi. Kuryerga qanday men u 2 kunda keladigan narsa 1 kunda keldi deb qanday o'shamam yo'q shuni. Ha, so'rsam bilasiz, qanday tez kelibdi deb. Tez kelibdi deb. Kuryerlar ham vaqtida yetkazyapti. Vaqtidan o'tib ketmaydi, naborot oldin keladi. Albatta bizning logistik mutaxassisimiz bor. U siz kabi mijozlarimizni qo'llariga tovarlarni tezroq olish uchun qo'ldan kelgancha mahsulotlarni olish uchun qo'ldan kelgancha harakat qiladi. Kuryerlar ham jalb yo'q. Demak, Al-Safiya kompaniyasidan to'laqonli mamnunsiz. Al-Safiya kompaniyasidan agar men qoniqmasam, men buni qayta-qayta sotib olmas edim. Mana shuni hozir yangilanganingizni men qaramabman, tugadi degandan keyin yana olib kelib o'tiribman mana shuni. Olib kelib qo'liga berdim, mana endi ishdan kelishimga yana nima qilib beradi, ertalab damlab. Faqat bu yerda asalli nima bu HLT mahsuloti emas, operator bog'lanib boyagi organizmni qayerdan jalb bo'lsa, shunga nisbatan mana bonusga menga mana shuni qo'shib bergan. Ya'ni tankat mahsuloti. Tankat qo'shib berdi. Albatta bonusdan siz mamnunsiz. Albatta bu narxini bilmayman, endi menga hazil narsa emas bu, har joyda buni bermaydi. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimdek, bizni